Kim bachasini tashlab ketdi biz? Ey, bachalarim, sizlar kim? Hm? Assalomu alaykum. Va alaykum salom, qizim. Siz kim? Man Shukrona Komiljonova. Mani tanimadingizmi? O'zbekiston Got Talentda chiqqanman. Ye, shu yoshchangizga sizni talantingiz bormi? Oq deyishdan boshqa nima talanting bor, qizim? Barcha davlatlarni poytaxtini, pul birligini, gerbini, keyin bayroqlarni ham bilaman. Oyog'i? Hı? Bomurod! Nima bo'lyapti bu yerda? Menga qara, senga har oy men xususiy maktabimga 12 million so'm beramanmi? Berasiz. Zakonni o'qishing bir bilishing kerakmi? To'g'rimi? Bilaman, dada, zakonni. Ana qizcha aytyaptiki, hamma davlatdan poytaxtini, pul birligini, gerbini, bayroqlarini bilaman deyapti. Man ham bilaman, pulni xaritani o'zim chizganman. Qaysi davlatga qaysi bayroq, hammasini man o'zim chizib ham Menga zakon. qara, hozir bellashasan, hamma qizcha bilan. Bellashasan. Yosh bu. Bellashasan deyapman. Давай, давай. Mayli. Qizim, agar tushunmasang, qayta-qayta so'rayver, haymi? Давай. Qara, mana Ganani poytaxti nima? Akra. Boshqa. Boshqa bering. Menga qara, rosa o'qimoq qizchan bo'ldi Tez ya. aytib qo'ydim. Argentina, Buenos Aires, Bo'lib Portugaliya, Lisbon, Fransiya, Parij, Angliya. London. Ya, sen umuman tormoz berib qolyapsan-ku sen. Siz bunga oldin aytdingiz. Janubiy Afrika Respublikasi. Pretoria, Per. Menga qara, sen umuman davlat bilmagan. Mana qarang, o'zimizni qo'shni davlatlardan birortasini ayting. Qirg'iziston, Bishkek, Turkmaniston, Ashxobod, Qozog'iston, Ostona, Rossiya, Moskva, Mana qarang, O'zbekistonni o'rang shap aytay, давай. Bering. O'zbekiston. O'zbekiston. Toshkent. Qarish. Menga qara, qizim, har oy bir 2 million bersam, shuni o'qitmaysan. Bar maktabdan ishni o'rgan. Заработан потом и кровью.